Xullas kalom, kunlardan bir kuni chivin do'sti pashshadan so'rabdi. Bu o'rtada men sen ko'p uchib yurasan, bilmaysanmi qayerda go'zal gulzorlar bor? Deb so'rasa, pashsha aytibdi, men endi bilmayman qayerda go'zal gulzorlar borligini, lekin men qayerda bilaman, qayerda axlat borligini bilaman. Qayerda masalan tashlandiq shishalar borligini bilaman. Qayerda bir chirkin narsalar yotganligini bilaman deb u o'zi bilgan manzillar haqida sanashni boshlabdi. Masalan, ana yoqqa yursang, sal o'ngga borsang, zo'r chiqindi xona bor. Bu yoqqa borsang, tashlandiq bir joy bor deb hamma joyni sanab ketibdi. Keyin chivin pashsha aytgan joylarni uchib qidira boshlabdi va yo'lida asalarini uchratib qolibdi. Asalardan so'rabdi, kechirasan, mana shu yerda bir chiqindizor bor ekan, menga pashsha aytdi, sen shuni bilasanmi bilmaysanmi, qayerda bor shu chiqindizor desa, asalar aytibdi, men kechirasanu qayerda gul o'sishini bilaman, qayerda gulzor borligini bilaman, lekin men hech qachon chiqindilar qayerda bo'lishini bilmayman, e'tibor qilmaganman. Men aniq aytishim mumkin, mana bu yoqdan sal bu yoqqa burilsang juda go'zal gulzor bor, bu yoqqa yursang yana ham bir boshqa gulzor bor, ularni ta'riflashga til ojiz debdi. Qissadan hissa shuki, qanaqa do'st tanlash inson uchun juda ham muhim va inson boradigan manzillari, yuradigan yo'llari, gapiradigan gaplari, qiladigan ishlari, uni o'rab turgan odamlarning kimligi juda ham bog'liq. Shunday ekan, biz albatta yonimizdagi odamlarni kimligini nazorat qilishimiz kerak. Agar yonimizda kechirasiz pashshalar bo'lsa, biz ulardan qo'rqmasdan voz kechishimiz kerakki, ertaga bizga ko'rsatilgan manzil yoki biz oborilgan manzil Ahmadxona bo'lmasin. Alloh xolasa.